السلام عليكم حرمتي الطلبة من عشر مبارك خير العلم وفار دولة مدرستة اقتصاديات وتوريزم فاكولتة سير الصفحة اقتصادات كابيدرة سكتة توجسما بمن سلقا اقتصادات نظر الاسفالدا بازار اقتصاديات مزمونة وعمل قرش موزوستا فيتر درس قلب بيرما Bugün ki demek mavzimizin kuyda gireceğine asasla korup çıkalımız. Birinci ricamız. Bozor iqtisadiyatının mazmunu ve onun asasi belgilerini atacağız. İkincisi, bozor iqtisadiyatının afzallikleri, ziddiyatları düşündürülüyor. Üçüncü ricamızda bozor düşüncesi, bozorunun funksiyonları. Dördüncü ricamızda ise bozorunun turları, tuzuluşu, bozor infrastrukturması hakkında malumot veririz. Demek biz mavzunu boşluştan aldın. Bozor iqtisadiyyatı doğrusundaki türlü demek iqtisadçı olanlarının, Nobel mükafatı laureatlarının bazı bir fikirlerle tanışıp ötüşke hareket kılamız. Demek bozor iqtisadiyyatı doğrusunda türlü karışlar mavcud, türlü fikirler mavcud. Şulardan bittesi Nobel mükafatının laureatı, demek İngiliz iqtisadçı olanı Winston Churchill'in fikirine göre bozor iqtisodiyotda judayam vajohatli jamiyat deb baho beradi. Ya'ni bozor iqtisodiyotining o'ziga xos bo'lgan ziddiyatli tomonlari, o'ziga xos bo'lgan adolat prinsiplari borki, demak boylar va kambag'allar o'rtasidagi nisbatning keskinlashuvi, aholi daromadlari o'rtasidagi differentsiatsiyaning kuchayishiga olib kelishiga sabab bo'lganligi uchun shunday fikr bildirgan. Demak, darsimizning boshida biz bozor iqtisodiyoti va bozor degan tushunchalarni farqlashni bilishimiz kerak bo'ladi. Demak, bozor degan tushunchani biz 3-chi rejamizda ko'rib chiqamiz. Farqiyatini tushuntirishimiz kerak. Birinchi rejada, ya'ni bozor bu sotuvchi va xaridor o'rtasida o'rnatiladigan iqtisodiy munosabatni anglatadi. Bozor iqtisodiyoti esa aynan shu bozor munosabatlariga asoslangan. Ya'ni tovar ishlab chiqarish, ayirboshlash, pul muomalasi qonun qoidalari asosida tashkil etiladigan va boshqariladigan iqtisodiy tizimdir. Yana qaytaraman, bu iqtisodiy tizim demakdir. Bunday iqtisodiyot erkin tovar pul munosabatlariga asoslanadi. Uning negizida tovar va pulning turli shakllardagi harakati yotadi. Ya'ni bu shunday bir tizimki, u iqtisodiy monopolizmni inkor etadi. Bozor iqtisodiyotining ma'lum bir belgilari mavjudki, bular amal qilsagina bozor iqtisodiyoti o'z ifodasini topadi. Birinchi belgisi bozor iqtisodiyotining turli adabiyotlarda turlicha keltirilgan, demak, mana bizni prezentatsiyamizda turli shakllardagi mulkchilikning mavjud bo'lishi deb yozilgan va unda xususiy mulkchilikning ustun turishi. Ba'zi adabiyotlarda, demak, bu birinchi belgisini iqtisodiy pluralizm deb nomlashadi. Ya'ni davlat mulkidan tashqari biz bilamizki, mulkchilik to'g'risidagi qonun O'zbekistonda qabul qilingan bo'lib, unga ko'ra 5 ta mulk shakli mavjud. Demak, birinchisi davlat mulki, ikkinchisi xususiy mulk, uchinchisi shaxsiy mulk, to'rtinchisi jamoa mulki va albatta 5-inchisi aralash mulkchilik shaklida, demak, bo'ladi. Va ularning ichida xususiy mulk ustun turadi. Ikkinchi bozor iqtisodiyotining muhim belgilaridan yana bittasi tadbirkorlik va tanlov erkinligi hisoblanadi va bozor iqtisodiyotining asosiy kuchi raqobat kurashining mavjudligida, narxlarning liberallashuvida namoyon bo'ladi. Va yana bir belgisi borki, bozor iqtisodiyoti sharoitida davlatning iqtisodiyotga aralashuvi minimum holatda bo'ladi. Ya'ni laissez-faire tamoyiliga asoslangan holda arzon va kichkina davlat siyosati yuritiladi. Va keyingi yana bir belgisi borki, demak, korxonalar, firmalar, umuman bozor iqtisodiyotining barcha subyektlari tashqi shart-sharoitlar o'zgarishiga doim moslashuvchan bo'lishi kerak. Buni ba'zi bir adabiyotlarda adaptatsiya belgisi deb tushuntiriladi. Bozor iqtisodiyotining ishtirokchilari, uning subyektlari hisoblanadilar. Demak, biz mana bu chizmamizda, demak, asosiy yirik bozor iqtisodiyotining subyektlarini
İşlem nakıldı, bana zablamız ki devlet ham bozar iktisadiyatının iştirakçısı, uy hocalığı vakilleri ham bozar iktisadiyatının iştirakçısı buluşu mümkün, tadbirkordik sektörü ham bozar iktisadiyatının subyekti hesablanmadı. Uy hocalıkları demek iktisadiyatının istemol safhasında faaliyet kılıkçı asasi terkibi birlik hesablanmadı. Uy hocalıkları devresinde modda işlem çıkarış ve hizmet kursatçı safhalarda davar ve hizmetler istemolduğundan. Demek bozar iqtisadiyyatda uy hocalıklar, mülk egaları hesablanadılar, ular işler çıkarış muamillerine yetkazıp verildiler. Tadbirkorlik sektörü, yani bu asosiyetini hazır bir günde kiçik biznes ve xüsusi tadbirkorlikka e'tibor berilyapti. Demek xüsusi mülkning roli oshirilyapti ve tadbirkorlik sektörü haqida gapiradigan bo'lsak, bu davlat olish maqsadida amal qiluvchi iqtisodiyotning birlamchi bo'g'inlari hisoblanadi. Demek, ular iş yürütüş için öz kapitalını, yoki kredit olgan, yoki kredit olgan kapitalını işe salışını da kıza kılardı. Bu kapitalda olimler darılmak, işler çıkarış faaliyatını kengeltiriş için albatta sarf planlandı. Demek, asosiy sektörlerden bu kadar bir günde bizdesi, davlat, albatta davlat fayda olışı maksat kılıp koymaydı. Asosan iqtisodiyotni tartibga solish vazifasini amalga oshiradi. Har xil byudjet tashkilotlarini muassasalari sifatida namoyon bo'ladi. Bozor iqtisodiyotni tartibga solish mexanizmi, demak, bozor bilan jamg'archilik bog'liq hisoblanadi. Biz mana bu sxemamizda, bu sxemamizda bozorning asosiy elementlari bo'lgan, demak, raqobat, narx, talab va taklifni ko'rsatganmiz. Bular to'g'risida keyingi prezentatsiyalarda gapiramiz. Bozor iqtisodiyotining o'ziga xos bo'lgan afzallik va ziddiyatlik tomonlari bor. Bozor iqtisodiyoti sharoitida foyda beradigan tovarlar va xizmatlar ishlab chiqariladi. Ikkinchidan, puli bor, yuqori foyda olish imkoni beradigan xaridorlar uchun ishlab chiqariladi. Yuqori foyda olishni ta'minlaydigan, tejash imkonini beradigan texnika, texnologiya yordamida ishlab chiqariladi. Bozor iqtisodiyotining afzallik tomonlarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, eng birinchisi bozor iqtisodiyoti sharoitida resurslar taqsimlanishining samaradorligi bo'ladi. Va albatta, faoliyat yuritishda, iqtisodiy faoliyat yuritishda tadbirkorlik qilishda qanaqadir qo'shimcha biznes bilan shug'ullanishda va hokazo. Mana shu borada, demak, tanlash erkinligi mavjud bo'ladi. Yana bir afzalligi shuki, har bir shaxs, korxona, firma va korporatsiyalarning tinimsiz harakati bo'ladi va ular doimo, demak, know-how'ga intilgan va doimo izlanishda bo'ladilar. Bozor iqtisodiyotining albatta o'ziga xos bo'lgan ziddiyatli tomonlari ham borki, bu bevosita iqtisodiyot uchun ma'lum ma'noda, demak, ta'sir ko'rsatadi. Birinchidan, raqobatning kuchsizlanishiga yo'l qo'yishi va uni rag'batlantirishi yuz berishi mumkin. Ikkinchidan, jamiyatning ehtiyoji yuqori bo'lgan tovarlar bilan ta'minlashda kafolatning mavjud emasligi. Uchinchidan, jamiyat a'zolari daromadlariga tengsizlikni kuchayishi natijasida aholining tabaqalanishi yuz berishi mumkin. Va keyingi yana bir ziddiyat shuki, ijtimoiy iste'mol qilinadigan ne'matlar va xizmatlarni ishlab chiqarish va taklif etishga qodir emasligi kuzatiladi. Demak, uchinchi reja bo'yicha gapiradigan bo'lsak, biz bozor tushunchasi, bozorning vazifalari haqida to'xtalishimiz kerak. Biz eng avvalo mana bozor va bozor iqtisodiy tushunchalarini boshidan bir-biridan farqlanishini ta'kidlab o'tdik. Demak, bozor bu ishlab chiqaruvchilar, iste'molchilar, sotuvchilar, xaridorlar o'rtasida pul orqali ayirboshlash jarayonida bo'ladigan iqtisodiy munosabatlardir. Bozor iqtisodiyoti esa bozor munosabatlarining tarixan uzoq davr mobaynida rivojlanishining natijasi sifatida paydo bo'lgan va bozor qonunlari asosida tashkil etiladigan iqtisodiy tizim deb tushuntirdik. Demak, bozorning vazifalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak, birinchi navbatda bozor iqtisodiyotni tartibga solish funksiyasini bajaradi. Ikkinchidan, ishlab chiqarishning uzluksiz bo'lishini ta'minlaydi. Uchinchidan, ishlab chiqaruvchilar tomonidan yaratilgan tovar va xizmatlarni, iqtisodiy resurslarni iste'molchilarga yetkazib beradi. To'rtinchidan, resurslarning erkin harakatini ta'minlash
bağırlarını tarmaklar ortası taksimlaş vazifesini bacaran. Bundan dışarı bana bazı radyoaktörde demek bozulmanın funksiyonları kimlerdir korsatırken, bundan dışarı karay bana bu schema genel verirse, iktisadiyatı savunlaştırış ucun, iktisadiyatı nazarat kılış ucun, bozul subyektlerini, manfaatlerini röyüge çıkarış ucun. Tecemkörlük vazifesini hem bacaradı, bozgaçilik vazifesini hem bacaradı, ahlılık bir iş var. Etibar vergen muhsiyeti yamanı bir yerde, integrasyalaşı vazifesini hem bozul bacarışını kuruşumuz mümkün. Bozulunun turlarını tüzülüşlerinde yapıradığım bu sebep, biz açışımız gerek ki, bozulunun içki tüzülüşü mürakkab bölgenliği sebepleri, onu turkumlaşıp her akıl mezunlar asas kurup olmalı. Mesela, bozulunun yetkibirlik derecesi kurar mezunlaşı mümkün. Sotiladigen, sotik olmadigen mahsulat turuge kurar mezunu bu. Bozor subyektleri hususiyetlere göre kura yana bir mezon. Kiyingi mezon bozor nukleosu. Kiyingi mezon iqtisodi aloqalar tasnifi boshqalar orqali bozorni turkumlash mumkin, uni klassifikatsiyasini tushuntirishimiz mumkin. Masalan, birinchi mezon bozorning yetturlik darajasiga qarab rivojlanmagan bozor, erkin bozor va hozirgi zamon rivojlangan bozorlarni tushunishimiz mumkin. Rivojlanmagan demak shakllanayotgan bozor tasodifiy tavsifga ega bo'ladi. Chunki unda tovarni tovarga boshlash usuli baribir ko'proq qo'llaniladi. Bozorning bu turi tarixan hali haqiqiy pul kelib chiqmagan davrga to'g'ri keladi. Lekin hozirgi davrda ham ayrim mamlakatlarda demak pul inqirozga uchrasa, iqtisodiy ishonch yo'qolsa, ijtimoiy ishonch yo'qolsa, bozor iqtisodiyot o'zini ko'tarayotgan davrlarda ham bu bozor amal qilishi mumkin. Erkin klassik bozor. Tovar va xizmatlarning har bir turi bo'yicha juda ko'p ishlab chiqaruvchilar va iste'molchilardan iborat bo'lib, pul orqali ayirboshlash jarayonida ular o'rtasida erkin raqobat kelib chiqadi. Va yana buning bir ajoyib davriga mos bo'lgan xususiyatlardan bittasi, demak, narxlar talab va taklif o'rtasidagi nisbatga qarab erkin shakllanadi. Raqobatning turli usullari qo'llaniladi. Aholi va ishlab chiqaruvchilar keskin tabaqalanadi. Hozirgi zamon rivojlangan bozor haqida gapiradigan bo'lsak, bunda davlat ham bozor ishtirokchisi hisoblanadi. Bozor ancha tartiblashtiriladi va boshqariladi. Turli xil birjalar va boshqa iqtisodiy jarayonlarga xizmat qiluvchi sohalar rivojlangan bo'ladi. Raqobat kurashlar aholining tabaqalashuvini yumshatilib, ularning daromadlari darajasidagi farqlar kamayadi. Ya'ni o'ta boylar va o'ta kambag'allar o'rtasidagi nisbat, ya'ni aholi daromadlari differentsiatsiyasi yumshatiladi. Bozor hududiy jihatdan ham tasniflanadi, turlanadi. Demak, mahalliy bozorlarni aytishimiz mumkin. Milliy bozorlarni misol tariqasida mana bir prezentatsiyamizda keltirilgan, masalan, O'zbekiston bozori, Rossiya bozori, Ukraina bozori va hokazo. Hududiy bozorlar bo'lishi mumkin. Markaziy Osiyo bozori yoki G'arbiy Yevropa bozori, jahon bozori deb tasniflash mumkin. Sotiladigan, sotib olinadigan tovar va xizmat turiga ko'ra ham bozorlar turlarga bo'linadi. Demak, iste'mol tovarlari va xizmatlari bozori alohida tasniflanadi. Ishlab chiqarish vositalari va ishchi kuchi bozori, valyuta bozori, fond birjalari, ilmiy texnika kashfiyoti va ishlanmalar bozori, demak, mana shu mezonga ko'ra turkumlanadi. Bozor tarkibiy tuzilishi bozor infratuzilmasi deb aytiladi. Ya'ni bozor infratuzilmasi deganda biz bozor aloqalarini o'rnatish va ularning bir ma'lumda amal qilishiga xizmat ko'rsatuvchi muassasalar tizimini tushunamiz. Ya'ni bozor rivojlanishi uchun xizmat qiladigan muassasalar tizimiga kiritishimiz mumkin. Demak, savdo uylarini kiritishimiz mumkin, sug'urta tashkilotlarini kiritishimiz mumkin. O'sha O'zbekistonda tashkil etilgan ikki pog'onali bank tizimi, tijorat banklari, xususiy banklar, markaziy banklar, birjalarni tushunishimiz mumkin, o'tkaziladigan auksionlar va boshqalarni bozor infratuzilmasi tarkibiga kiritishimiz mumkin. Bozor infratuzilmasining demak institutsional faoliyat o'rganib chiqilgan mana bu sxemada e'tibor beringlar. Demak, iqtisodiy axborotni to'plash, o'rganishtirish, tarqatish funksiyasini bajaradi. Savdoni amalga oshirish maqsadida bozorni maxsus o'rganishga harakat qilinadi. Alohida xo'jalik yurituvchi subyektlar
ularning faoliyat instrumentlari baholanadi. Hujjatlar yurituvchi subyektlar, tovar va xizmatlar to'g'risidagi axborotlar bozor iqtisodiyotining asosiy belgilaridan yana biri shuki, albatta, unda narxlar liberallashuvi mavjud bo'ladi. Ya'ni bozor iqtisodiyotini rivojlantirishda davlat narxi degan tushuncha kategoriya ishlatilmaydi. Narxlarning liberallashuvi, demak, erkin narxlarning mavjud bo'lishi bilan takomillashadi. Mana hozirgi kunda e'tibor bersak, hurmatli talabalar, demak, bozor iqtisodiyoti sharoitida turli xildagi, demak, narxlarning turlarini tasniflashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, preskurant narxlar. Preskurant narxlar bu ma'lumotnoma narxlari bo'lib, oldindan belgilab qo'yilgan narxlar mavjud bozor iqtisodiyoti sharoitida. Bundan tashqari, demak, narxlar ham, demak, amal qiladi. Ya'ni biz bilamizki, bozor iqtisodiyoti sharoitida raqobat kurashining mavjudligi turli korxonalar o'rtasida iqtisodiy ziddiyatlarni keltirib chiqarishi mumkin. Va bu korxonalar egalari o'zlarining ishlab chiqarilgan tovarlarini yangi bozorlarni egallash maqsadida xorijiy davlat bozorlariga, demak, demping narxlarda, ya'ni tan narxi darajasidagi tan narxidan ham ba'zi bir holatlarda past bo'ladigan darajada narxlar orqali realizatsiya qilishga harakat qilishadi. Bozor iqtisodiyoti shunaqa bir tizimki, o'sha resurslarni samarali taqsimlash borasida, demak, mehnat resurslarini ham davlatlar o'rtasida samarali taqsimlanishini ta'minlab beradi. Demak, va bozor iqtisodiyoti sharoitida ish haqi darajasi qanchalik yuqori bo'lsa, demak, ishchi kuchining talabi ham shuncha yuqori bo'lib boraveradi. Demak, bozor iqtisodiyoti sharoitida biz aytdik, turli xildagi narxlar amal qiladi. Mana preskurant narxlarni gapirdik, demping narxlari haqida gapirdik. Lekin bozor iqtisodiyoti sharoitida o'ta boylar, o'ta kambag'allar bo'lishini oldini olish maqsadida davlat tomonidan, demak, ijtimoiy funksiyalar bajariladi. Bu ijtimoiy funksiyalarning ba'zi birlari narxlar ta'siri ostida amalga oshiriladi. Masalan, limit narxlar va dotatsiyalangan narxlar degan tushunchalarni, demak, bozor iqtisodiyoti sharoitida ko'proq qo'llaymiz. Limit narxlar degani bu chegaralangan narxlar. Ikkinchisi, dotatsiyalangan narxlar degani davlat tomonidan kam ta'minlangan ba'zi bir fuqarolar uchun, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlam vakillariga, temir daftar ro'yxatida turadiganlarga va hokazo. Demak, moddiy yordam bo'lish maqsadida birinchi darajali iste'mol tovarlarining narxi arzonlashtiriladi. Ya'ni arzonlashtiriladi degani bu tovarlarning narxi davlat byudjeti hisobidan ma'lum bir qismi qoplanadi. Demak, bundan tashqari bozor iqtisodiyoti sharoitida biz, demak, erkin narxlar toifasida ko'rishimiz mumkin ulgurji narxlarni. Ya'ni ulgurji narxlar deganda siz 9-chi sinfdan bilasizlarki, bevosita, demak, ko'tarasiga sotib olishga mo'ljallangan narxlar. Bundan tashqari bozor iqtisodiyoti sharoitida chakana narxlar ham amal qiladiki, donalab sotishga mo'ljallangan bo'ladi. Demak, bozor iqtisodiyotida raqobat kurashining kuchayishi natijasida, demak, kelib chiqishi mumkin bo'lgan ba'zi bir ziddiyatlardan yana biri, demak, aholi daromadlari o'rtasidagi nisbatning kengayib ketishi, ya'ni biz bilamizki, o'ta boylar va o'ta kambag'allar o'rtasidagi nisbat bo'lishi mumkin. Masalan, biz turli davlatlarning iqtisodiy shart-sharoitlarini tahlil qilganda bilamizki, bozor iqtisodiyotiga o'tgan markaz davlatlarda, ya'ni rivojlangan davlatlarda, bu davlatlarni aytamiz, Germaniya, bu davlatlar Yaponiya, demak, G'arbiy Yevropa davlatlarining ko'pchiligi, Amerika Qo'shma Shtatlari, mana ularda bozor iqtisodiyoti hukmronlik qiladi va yalpi ichki mahsulotning kishi bilan boshiga taqsimotiga qaraydigan bo'lsak, rivojlanayotgan davlatlarga nisbatan keskin farq bor. Masalan, 2018 yilda ma'lumotiga ko'ra, Lyuksemburgda yalpi ichki mahsulotning kishi boshiga, jon boshiga hajmi 27 ming dollarni tashkil etadi. Mana bozor iqtisodiyotiga o'tayotgan, mustamlakachilikdan chiqib, endi bozor iqtisodiyotiga yo'lini tutayotgan davlatlarda bu ko'rsatkich
1.5-2.000 dolarını təşkil edir. Manat bozarı iqtisadiyyatı ziddiyatlarını yumuşatışmasa da tarla tamamen iştimai funksiyalar narkla rostası orqali ve hokkazı başka hukuki negiz barbu etiş orqali amalga başkalar. Demek ki bozarı iqtisadiyyatı doğrusu kökkina adabiyatlarda türlü versiyalar, türlü nazarlar makamal durar.